Bismillah. Bismillah har bir ishning muqaddimasi. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Saodat asri kitobini o'qib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning tug'ilishidan to vafotigacha bo'lgan hayot sirlarini o'rganamiz. Video boshidanoq kanalga obuna bo'lishni unutmang. Muallif Ahmad Lutfiya Qozonchi. Saodat asri 2-kitob 12-qism. Bismillahirrohmanirrohim. Til bilmas temirchi. Mushriklar har kuni bir ig'vo to'qib chiqarardilar. Bu safar o'zi yozgan narsalarni Allohning kalomi deb xalqqa taqdim etmoqda deya boshladilar. Majlislarning kun tartibida mana shunga o'xshash so'zlar bo'lib qoldi. Mo'minlar hamon aqlsizlikda ayblanardilar. O'z qo'li bilan yozganlarini sizlarga o'qisa, Allohning kalomidir deb ishonaverasizlarmi? Aqllaringiz joyidami o'zi yoki es-hushingizni yeb qo'ydingizmi? Bu gaplar mo'minlarga qayta aytilardi. Nihoyat Ankabut surasiga tushirilgan quyidagi oyatlar bu masalani ham oydinlashtirdi. Siz o'zingiz Qur'on nozil qilinishidan ilgari biron kitobni o'qigan emas edingiz va o'z qo'lingiz bilan xat ham yozgan emas edingiz. Aks holda buzg'unchi kimsalar albatta shubhaga tushgan bo'lur edilar. Yo'q, u Qur'on ilm ato etilgan zotlarning ko'ngillaridagi aniq ravshan oyatlardir. Bizning oyatlarimizni faqat zolimlargina inkor qilur. Ankabut surasi 48-49 oyatlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hayotlarini 40 yildan beri yaqindan bilib kelganlar tillarini tishlashga, qo'llarini peshonalariga urishga majbur bo'lishdi. U zotni savod chiqarmaganlarini, o'qish yozishni bilmasliklarini juda yaxshi bilishardi. Ammo har tomondan o'rgimchak sari singari o'rab olgan kibr, kin va adovat, nafrat tuyg'ulari ularni ko'zlarini ko'r qilib qo'ydi. Ko'ngillari gap uqmaslikka, qasam ichguday yangi ig'volarni o'ylab chiqarish bilan band. Zehnlari faqat mana shu yo'lda ishlar edi. Payg'ambarlarning eng buyugi Muhammad sallallohu alayhi va sallam ora-sira asli rumlik bo'lgan bir temirchining huzuriga borar, u bilan suhbatlashib o'tirar edilar. Bu odam uzoq yurtdan kelib, Makkada muqim bo'lib qolgan edi. Chetdan kelgan va arabchani yoshligidan o'rganmagan musofir odam arabchani qanchalik bilsa ham shu darajada bilar. Gapirilgan gapni zo'rg'a anglar, maqsadini ham arang tushuntirar edi. Bir kuni mushriklar vayronadan xazina topganday xursand bo'lib ketishdi. Muhammad ibn Abdulloh so'ylayotgan kalomini mana shu temirchidan o'rganar ekan deya ig'vo boshlashdi. Haya, u do'konga juda serqatnov bo'lib qolgan, ammo temirchida arzugulik bir ishi yo'q edi-ku, biron buyurtma bergani ham noma'lum. Nega shu narsani shuncha paytdan beri sezmadik deganday qo'llar peshonalariga urildi. Chashmakash etilgan, endi undan suv chiqarish kerak edi. Ha, shak shubhasiz bu kalomlarni o'sha temirchi yozdirar ekan-da. Chindan ham ajoyib bir kashfiyot edi bu. Bir zumda hamma yoqqa gap tarqaldi. Abdumuttalibning nevarasi hammani maftun etadigan va bu jozibador so'zlarni rumlik temirchidan o'rganayotgan ekan. U odam har borganida nimanidir yozib berarkan degan mishmishlar paydo bo'ldi. Ammo bu mishmishlarni ham tagi puch, mantiqsiz edi. Necha yildan buyon beozor, begunoh mo'minlarni qon qustirib kelganlar shu oddiy temirchini tanobini tortib qo'ya olmasmidilar? Birodar, sen haddingdan oshyapsan. Ko'rib turibsanki, yurtimizda fitna fasod qo'zg'aldi. Ota bolani, bola otani tanimaydigan bo'ldi. Bularning barchasiga sen aybdorsan. Qadamingni o'ylab bos deyishlari mumkin edi-ku. Ko'plab insonlarni o'z ona yurtini tark etishga majbur qilgan zulmlarni mingdan biri bu temirchiga qilinsa edi, shu zahoti og'zi yopilar. Lom-mim demaydigan bo'lar edi. Qolaversa, uni o'ldirganlari taqdirida ham javobini so'raydigan, uni orqasida mana biz turibmiz, boshidan bir tola sochini tushirib ham ko'ringchi, deydigan qudratli madadkori ham yo'q edi. Yoki masalani yaxshilikcha hal etish yo'li ham bor, ya'ni ol mana senga 10 ta eng a'lo urg'ochi tuya, faqat tilingni tiysang bas,
bundan so'ng Abdumuttalibning nevarasi bilan sirlashishni to'xtatasan deyishi qiyinmas. Bularni yozib berishing evaziga Muhammad qancha pul beradi deya so'rab olib to'laydigan pulini bir necha barobarini berib, ancha-muncha sahifani yozdirib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga borishsa, bu kalomni o'xshashini keltiringlar degan eding, mana ko'r, qolaversa ayni manbadan keltirdik. Endi davoingdan voz kech desalar bo'lmasmidi? Lekin masalaning boshqa bir tomoni ham bor. Ya'ni bu temirchi nasroniy dinida edi. Bir nasroniy o'zini yetuk dindan voz kechib, boshqa bir dinni o'rtaga chiqararmidi? Bu qanday go'zal, bu qator latif va ta'sirchan kalomni so'zlashga qodir bo'lgan bir inson nega bu mukammal kalomni adibi menman deb o'rtaga chiqmaydi? Bugun shon-sharaf, obro'-e'tiborni boshqa birovga ehson qiladi. Nihoyat Jabroil amin keldi. O'ylamay netmay og'ziga kelgan gaplarni aytib yurgan mushriklarga yana bir bor tanbeh beruvchi oyatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qalblariga singdirdi. Bu oyatlar Nahl surasining 103-oyatlarida keltirildi. Aniqki, biz ularni Qur'onni Muhammadga biron odam o'rgatmoqda deyotganini bilurmiz. Lekin ularni bu da'volari puchdir. Chunki ular ishora qilayotgan kimsaning tili ajamiy, ya'ni arabiy emas. Bu Qur'on esa ochiq-ravshan arabiydir. 1-2 kun ichida butun shaharga tarqalgan mishmishlar bir zumda to'xtadi. Sutni yuzidagi ko'piklar singari yo'q bo'ldi. Ko'pdan beri lom-mim demay kelayotgan vijdonlar qisqa vaqt ichida o'zini ko'rsatdi. To'g'ri, bu odam oddiy arab tilini eplab gapira olmaydi-ku, qanaqasiga shunday bir mukammal kalomni yozib bersin deya boshlashdi. Temirchini tanimaydiganlar navbatdagi vahiyni haqiqatga qanchalik mos yoki mos emasligini bilish uchun Marva tepaligi atrofida maskan tutgan rumlik temirchining do'koni sari yo'l oldi. Horma endi, Jabir, nimalar qilayotirsan? Jabir kelganlarga kulimsirab qaradi. Men qilayapman ish, dedi. O'choqdagi temirni ko'rsatib ishora qildi. Temir: bu odam chindan ham yumaloq yostiq qilib gapirdi. Uning gapirayotgan so'zlarini to'liq tushunishni istagan kishi u sarf qilgan g'ayratchalik g'ayrat sarflashi kerak edi. Nochor u yerdan lablarini burishtirib chiqib ketishdi. Bechora temirchi bo'lib o'tgan voqealardan bexabar. Butun kuch-qudratini ishga solib temirini yasalish bilan ovora edi. Asl bir arab farzandiga ustozlik qilganini u qayoqdan ham bilsin? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Robbilaridan kelgan oyatlarini sahobalarga yetkazdilar. Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm, shirk bilan almashtirmagan zotlar, ana o'shalar xotirjam bo'lguvchidirlar va o'shalar hidoyat topguvchidirlar. An'om surasi 82-oyat. G'amgin bir ovoz egilgan boshlarga, namlangan ko'zlarga tarjimon bo'ldi. Yo Rasululloh, dedi, oramizda bir zulm qilmaganlar ham bormikin? Benihoya sof, benihoya samimiy so'zlar edi bu. Alloh va'da qilgan buyuk bir ne'mat bizga nasib etmas ekanda, deya xavotirga tushgan bir yurakdan faryod bo'lib otilib chiqqan ovoz edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu so'zlarni so'ylaganga o'girildilar. Alloh taoloning murodi sizlar tushunayotganday emas, bu oyatdagi zulm, shirk ma'nosidadir. Luqmon Hakimning o'g'liga ta'kidlagan so'zlarini eshitganmisizlar? U o'g'liga hech shubha qilmaginki, shirk benihoya bir zulmdir degan edi, deb marhamat qildilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotgan chog'larida Qur'oni Karimni baland ovoz bilan tilovat qildilar. Bir kuni u kishining tilovatlarini eshitgan mushriklar g'oyat haddan oshib, tarbiyasizlarcha yuzsizlik qildi. O'qigani ham, uni tushunganini ham, keltirganini ham deb so'kindi. Bundan o'zlari zavqlandi ham. Har safar Qur'on
tilovatini eshitganda so'kishni ko'ngillariga tugib qo'ydi. Ammo bu orada Janobi Haq Nabiy Akramga jo'natgan bir farmon bilan masalani isloh qildi. Siz namozingizni baland ovozda, oshkora qilib ham yubormang, toki mushriklar eshitib Qur'onni haqorat qilmasinlar, va o'ta maxfiy ham qilib yubormang, toki sahobalaringiz tinglab foyda olsinlar. Shularni o'rtasidagi yo'lni tuting. Al-Isro surasi 110-oyat. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni past ovozda o'qiydigan bo'ldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalariga qilayotgan jabr, zulm va haqoratlar ilohiy devonda yozib borilayotgan edi. Ularning jazosi beriladigan, afsuslanib barmoqlarini tishlaydigan kunlari ham kelishi muqarrar. Chunonchi bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'kka qarab qo'llarini duoga ochdilar. Allohim, ularga Yusuf payg'ambar davrida keltirganing qahatchilikni keltir deya iltijo qildilar. Natijada yomg'irlar yog'may qoldi. Dahshatli qurg'oqchilik boshlandi. Bu qurg'oqchilik shu qadar mudhish tus oldiki, ochlikdan majolsiz qolgan insonlar osmonga tikilganlarida faqat bir tumanni tutunni ko'rayotganday bo'lardilar. Butlar ham doimgidek gung va soqov edi. Shu kungacha ular biron ishni chorasini topa olmagan, bu safar ham qurg'oqchilikka qarshi biron tadbir topganiga o'xshamas edi. Zehnlar o'tmish kunlarni xotiralariga berildi. Abdumuttalib, Abu Tolib yomg'ir duosiga chiqqan kunlarini esladilar. O'shanda ular bilan birga bo'lgan nur yuzli go'dak ko'z o'ngiga keldi. Abu Tolib hali hayot. Uning yonida bo'lgan nurli bola hozir kap-katta kishi. Ammo endi ularning huzuriga bosh urib borishga, iltimos, yomg'ir duosiga chiqaylik deyishga betlari chidamasdi. Qilinishi mumkin bo'lgan har qanday haqorat qilingan, jabr zulmni hamma turi sinab ko'rilgan ashaddiy bir dushman kabi ularga nisbatan ayovsiz bir siyosat yurgizilgan edi. Bularning barchasini bir chekkaga yig'ishtirib qo'yib, xuddi hech narsa bo'lmagan kabi kelish, hol-ahvol so'rashib, duo qilishini so'rash uchun o'ta orsiz, yuzsiz, uyatsiz, pastkash bir odam bo'lishi kerak. Ammo qurg'oqchilik tobora shiddatli tus olar, xalqni butunlay umidsiz qilib qo'yayotgan edi. Duosi beshak qabul qilinadigan ulug' zotga bosh urib borishdan o'zga chora qolmadi. Nihoyat bu ishni Abu Sufyon zimmasiga oldi. Buyuklar buyugining huzuriga bordi. Zulmga uchragan xalqqa qo'lidan tortib olingan mazlumlarga xos bir yalanchoq ovozda: "Ey Muhammad, sen Allohga itoat, qarindoshlarga ezgulik qilishni amr etasan. Holbuki qavming ochlikdan o'ladigan ahvolga tushdi. Allohga bir duo qilsang, hammamiz ham bu ofatdan qutulardik." Shu zaylda Abu Sufyon endi so'nggi so'z Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tegishli ekanini, oxir oqibatda u zotning hukmlari o'tishini, koinotni buyuk egasi oldida Qurayshning emas, Habibi Akramning iltijosi mo'tabar bo'lishini ushbu murojaat bilan ochiq-oydin e'tirof etgan edi. Bu so'zlarni so'zlar ekan, yillar davomida aql bovar qilmas ne zulmlarni mo'minlarga ravo ko'rganlar go'yo ular emasdi. Go'yoki Abu Tolib mahallasiga mo'minlarni hibs etib 3 yil ocharchilikda qoldirganlar yodlarida yo'q. Juda soz deb ko'ndilar janobi sarvari olam. Bordiyu duoyim qabul bo'lsa iymon keltirasizlarmi? Abu Sufyon samimiy bir ovoz bilan javob berdi. Xalq to'xtovsiz ravishda bir ovozdan yolvormoqda: "Ey Robbimiz, bizni bu azobdan xalos et. Endi iymon keltiramiz" deya iltijo qilmoqda. Shundan keyin qo'shimcha qildi: "Ahvolimiz mana shunaqa, iltijolarimiz ham shunday.